xavfli ovqatlanish bu bir mahalliy ovqatlanish hisoblanadi. Hozir men sizga buni tushuntiraman. Birinchi o'rinda u gormonal muammolarga, hayz buzilishligi sabab bo'ladi va eng asosiysi qalqonsimon bez sekin ishlashiga va metabolizm sekinlashishiga sabab bo'ladi. Bu juda ham xavfli hisoblanadi tanamiz uchun. Ikkinchisi, doim stress gormoni sizda yuqori bo'ladi. Asabiy bo'lib ketasiz. Doim stress gormoni yuqori bo'ladigan bo'lsa, siz ozish o'rniga battar semirishni boshlaysiz. Uchinchisi esa sizda vitamin, mineral tanqisligi shunaqa chuqur darajaga tushib ketadiki, umuman uni ko'tarish rosa qiyin bo'lib qoladi-da. Sababi nima? Xudo bizga bekorga ne'matlarni bermagan oziqlanishimiz uchun. U prosta qornimizni to'ydirib, qornimizni undoq o'tirishimiz uchun bermagan. Biz yeganimizda u mahsulotlarni vitamin, minerallari tanamizga tarqaladi va u tanamiz o'z faoliyatini yaxshi bajarishi uchun, o'sha vitamin, minerallardan ozuqa olishi uchun shunaqa ne'matlarni yaratib qo'yibdi. Bir mahal ovqatlanish hayot uchun ham, sog'lik uchun ham juda ham xavfli.